Atrofingda aylanar to'rtta beshta itvachcha desa, mani отметка Sizni qilib. Butun Instagramga mashhur qilgan videoni eslay olasizmi? Ha, birinchi marta, hozir eslaymanki, ungacha ham ko'p videolarim topda bo'lgan, millionni urgan, lekin ko'proq aniq yangi yilga oid archa, archajon archa, yaproqlaringning nacha, atrofingni aylanar, yog'ini tut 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 qo'yib yuborasizlar. Voy, ersiramay. Qor yog'sa kelinimi tomi ketib qolar ekan. Xotin qulini ham qor o'ynashinichi yo'latdi. Hay, bo'ldi, kirlaring ichkariga. Qoram yog'ganiga pushaymon yevardi. Voy, oyijon, yana ozgina o'ynaylik. Yana shu bilan qachon yog'adi qor? Bunaqa qor oxirgi marta yoshligimda ko'rganman. Hoshimjon aka, sizga zo'r she'r aytib beraymi? Eshiting. Archa, archajon archa, yaproqlaring ninacha, atrofingda aylanar to'rtta beshta itvachcha. Yengillanma yo'llaring.